O'zbekiston, Qozog'iston таможня sidamiz. Mana, aka ukalar, Moskvaga qarab yo'nalish qilyapti. Mana, barcha mashinalar, mana, jicha пробка ekan. Qoplonbek таможня damiz hozir. O'zbekiston bo'ylab bitta shu Qoplonbek таможня ishlagani uchun уже mashinalar bitta bitta kiryapti, уже mana qo'yilyapti qator. Таможня u yoqda. Mana, Moskvaga qarab yo'nalish qildik. Zo'r zo'r kadrlarni shu Instagramimizga qo'yib boramiz, aka ukalar. Четкий, четкий videolar shu kanalni ichida bo'ladi. Moskvadan ketmoqchi bo'lgan, O'zbekistondan ketmoqchi bo'lganlar, O'zbekistonni 12 ta viloyatidan taksi xizmatlari, aka ukalar, ekranda ishonchli nomerlar bo'ladi, aloqaga chiqaverasizlar. Aziz vatandoshlar, laykni, подписка ni bosishni unutmanglar, aka ukalar. Zo'r zo'r kadrlarni shu kanalni.